Salom do'stlar, sizlar bilan Ayubxon Van. Ertaga ertalab Xudo xohlasa qiziqarli janglar bo'lib o'tadi. Misol uchun men birinchi bo'lib albatta Said Yoqub Qahramonovni jangini tomosha qilaman, Travis Johnson bilan jangini va boshqalar. Gastelum ham jang o'tkazadi bu turnirda. Bu turnirdagi jangchilar hammasi vazn qilishgan. Demak, Said Qahramonov Travis Johnson bilan jang o'tkazadi va uni rekordi 802. Oxirgi so'nggi jangini mart oyida o'tkazgan va ustidan g'alaba qozongan o'z raqibini. Shuningdek 2018-yil, ya'ni 3 yil avval Umar Nurmagomedov bilan ham jang o'tkazgan va juda ham yaxshi raqobatchilik qilgan. O'shuning uchun UFC'da realni o'rni bor jangchi bo'ladi Said Qahramonov. Travis Johnsonga keladigan bo'lsak, u juda ham kuchli jangchi emas, Said Qahramonov uni ustidan g'alaba qozonishi mumkin. Lekin albatta bu MMA bitta zarba hal qilishi mumkin. O'shuning uchun men bu jangga 50-50 bergan bo'lardim. Men o'zi aslida umuman umid qilamanki, shu Said Qahramonov Travis Johnson ustidan g'alaba qozonadi. I meni ko'zim ham yetadi g'alaba qozonishga. O'shuning uchun o'ylaymizki, g'alaba bilan qaytiladi. Ertaga ertalab tongda albatta janglar bo'lib o'tadi. Barcha ssinkalar jonli efirga boshqaga Telegram kanalida bo'ladi. Yusayibxon shunday u yerda ekspresslar bor 28 avgustdagi turnirga. Said Qahramonov CFPC da oldin chempion ham bo'lgan. U yerda yaxshi muvaffaqiyatli karyerasini olib borgan. O'shuning uchun UFC da qanaqadir raqobatchilik qila oladi degan fikrim bor meni. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham albatta qo'llab-quvvatlaymiz. Kommentariyda yozamiz o'zingizlar variantinglar, kim g'alaba qozonishi mumkin, kim yutkazib qo'yishi mumkin. Albatta o'qib chiqish qiziqarli bo'ladi. 28-da Mahmud Murodov jang o'tkazadi. Aynan Mahmud Murodovga koeffitsienti baland XBet bilan birga stavka qo'yishingiz mumkin. Kommentariyada ssilka bor va Aybxon promokodi orqali ro'yxatga o'tsangiz, albatta katta bonusga ega bo'lasiz va o'sha bonus orqali pul ko'tarishingiz mumkin. Kommentariyada ssilka bonusga ega bo'lib soqqani qilamiz. 30-oktyabrda UFC'ning kichkina turnirida Zubayr Adhugov ham jang o'tkazadi, bilasizlar, va bugun u Instagram sahifasiga "Men mashg'ulotlarimni boshladim" deb Zubayr Adhugov umuman juda ham qattiq mashg'ulotlarini boshlagani haqida xabar bergan. Shuningdek, odamlarga maslahat bergan, shu ertalab 40 daqiqa kurash bilan shug'ullansangiz, belingiz og'rimaydi ekan. Hazil tariqasida. Zubayraga ham omad tilab qolamiz albatta. U so'nggi janglarida yutkazib, mag'lubiyat to'g'risi yo'lida, o'ylaymizki, g'alaba qozonib, g'alaba yo'liga turib oladi u ham. 30-oktyabrda o'zini ko'rsatadi, bor kuchini. Bizni xabarlar shulardan iborat edi. Ertangi tongda mana bu janglar bo'lib o'tadi. Ekraningizda ko'rib turibsiz. Yaxshi ko'rib oling, Telegramga o'tishni unutmang. Ssinkalar o'sha yerda bo'ladi. Ertaga ertalab sizlar bilan Xudo xohlasa, nasib qilsa ko'rishamiz. Hammalarga chao.